Teshik ko'prik 3-do'kon. Bizada скидка miz boshlandi. Birinchi partiyasi okalar, ulgurib qolinglar. Karpuzga qarmoqlarimiz Kaida 3.63 95 eldi. Legenda, taktik, hammasi ходовой qarmoqlar. Bu yerda umuman не ходовой qarmoqlar yo'q. 400 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Taktik, legenda, Kaida 5 ellik qarmoqlar 400 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Hop, bu yerda катушка larimiz. Hop, LM 8 mingtalik, 9 mingtalik, Combat, Kaida hammasi скидка ga tushgan, akalar, hammasi. Hop, bu yerda катушка larimiz 7 mingtalik, 6 mingtalik. Mana shu 7 mingtalik shpulalari, temirli, pachimli катушка 100 ming so'mdan. Ulgurib qolinglar. Teshik ko'prik 3-do'kon 24.7. Bu yog'iga har kuni скидка ga qarmoq катушка lar qo'yib boramiz.